Cheksiz erur Allohimning saxovati. Iymon taqvo ikki dunyo saodati. Haqqa qullik qilish mo'min ibodati. Hikmat nuri asli mo'min halovati. Iymon taqvo ikki dunyo saodati. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى جب عدد مختالر حمد وصنع لربوسن پیغمبرمز محمد مصطفی صلى الله عليه وسلم جسالوات سلام لربوسن بس ترگن جای خور مازار مدينة منورة شهر پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم ندورد انا و خور مازارلر بگن هم ده خور مازار که تگیشلیک بعض بر واقعیلر بگن اکن بو خور مازار که کلیم دنکین من اشو واقعی اسم گشوب عیت بیرشلیگی نیت کردم کانا Haytan rajulun min al-ansar ansarilardan bo'lgan bir kishini xurmo bog'i bor edi dedi. Va u kishining qo'shnisi yetim bir bola bo'ladi, uni ham xurmozori bo'lgan. Ikkalasini xurmozorini orasida chegarasi to'siq bo'lmagan ekan. Boyaga yetim bola xurmozorni to'sishlik niyatida devorlarni urib boradi-da, so'ngra o'sha xurmozorini ajratayotganda qo'shnisini bir xurmosi bularni uyiga o'tib ketgan bo'ladi. Qo'shnisiga kelib aytadiki, ey falonchi, men devorimni to'liq urib, chegarani ajratib olishim uchun mana shu xurmozoringizdagi bitta xurmoni menga bersangiz yaxshi bo'lar edi. Bo'lmasam bizni devorimiz yaxshi bo'lmay qolar ekan, deganda boyagi inson unamaydi. So'ngra haligi yetim bola payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzuriga boradilar-da, ya Rasululloh, ey Alloh taoloning elchisi, menga mana shu xurmozordagi bir xurmoni olib bersangiz, qo'shnimga aytsam unamayapti, degan maqsadda mana shu so'zni aytadi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam haligi ansoriyni chaqiribdi, ey falonchi, sizni xurmoyingiz mana bu insonni xurmozoriga o'tib qopti deganlik. Bersangiz yaxshi bo'lar edi deganda u inson unamaydi. Qola Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaytadan shu xurmoni bering qo'shningizga deb ikkinchi marotaba aytganlarida unamaydi. Uchinchi marotaba payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ey falonchi, mana shu xurmoni qo'shningizga bermaysizmi deganda u kishi xurmoni berishlikka unamaydi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mashhur so'zlarini nahlatun fil janna. Agar siz xurmoni beradigan bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taolodan so'rab beraman, sizga Alloh taolo jannatdan bir xurmo beradi deganda ham haligi inson unamar ekan. Bu nimadan deyilsa, insonni ba'zi paytda g'azabi chiqadi, ba'zi paytda o'zida bo'lmay qoladi. Mana shu holatda edi deb ulamolarimizning aytgan so'zlari bor ekan. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurida turgan ba'zi bir sahobalar, Abu Bakr, Umar va shunga o'xshagan sahobalar hamda Abu Dahdah degan sahoba ham mana shu joyda bo'ladi. Bo'ladi-da, ya Rasululloh, ey Alloh taolaning elchisi, kim o'sha xurmoni olsa, so'ngra mana bu insonga bersa, jannatdagi xurmo shu insonga bo'ladimi? Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ha deb javob beradilar. Javob berganlarda Abu Dahdah radhiyallohu anhu boyagi insonga qarab, hal ta'rifu bustani, sen meni xurmozorimni bilasanmi dedi. Qola na'am, ha, kim bilmaydi seni xurmozoringni? Seni xurmozoringda 600 dan oshiq xurmo bor. Madinai Munavvaradagi eng mashhur, eng go'zal, eng meva beradigan, hamma insonlar taniydigan xurmozor seniki-yu deganda haligi Abu Dahdah radhiyallohu anhu aytadilarki, men shu xurmozorni bitta xurmoyinga almashtiraman, agar rozi bo'lsang dedi. Shunda haligi sahoba aytadiki, men rozi bo'ldim, xurmoni sen ol, men esa seni 600 dan iborat bo'lgan xurmo bog'ingni oldim dedi. Oldim deb ikkalasi kelishganlaridan keyin haligi bitta xurmoni Abu Dahdah radhiyallohu anhu 600 ta xurmoga almashtirganlaridan keyin boyagi yetim bolaga aytadiki, ey bola, men xurmoni sotib oldim va senga hadiya qildim. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'rab, ya Rasululloh, mana shu jannatdagi xurmo bog' meniki bo'ldimi dedi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, ha Abu Dahdah, jannatdagi xurmozor sizniki bo'ldi. Abu Dahdah radhiyallohu anhu juda tezlik bilan uylariga, xurmozorga yetib keladi-da, xurmozoriga kirmoqchi bo'ladi, eshigidan kira olmaydi. Yana kirmoqchi bo'ladi, qaytib kira olmaydi-da, o'ylaydi, bu birovni, boshqa insonni xurmozori bo'lsa. Eshigini ostidan turib Abu Dahdah radhiyallohu anhu Ummu Dahdah ayoliga baqirib, ey Ummu Dahdah, farzandlarni olingda xurmozordan chiqing, bu birovni xurmozori bo'lib qoldi dedi. Shunda ayol aytadiki, ey Abu Dahdah,
Nima bo'ldi? Qanday qilib birovniki bo'lib qoldi deganda, men xurmozorni sotib yubordim deganda ayoli sal g'azablanar ekan. Nima uchun sotib yuborasiz deganda, 600 ta xurmozorni, xurmo bog'ni bitta xurmoga almashtirdim, ana u xurmoimiz esa jannatda bo'ladi dedi. Shunda Ummudahda aytadiki, Robbi halbay, vallohi robbi halbay, Allohga qasam, eng zo'r savdo bo'pti dedi. Farzandlarini cho'ntaklaridagi, qo'llaridagi xurmolarni oladida, bu birovning xurmosi ekan deb, barchalari o'zi ham, ayoli ham, farzandlari ham xurmozorni tashlab chiqib ketishar ekan. Sahobiy roziyallohu anhumlarda shunday bir go'zal, chiroyli iymon, e'tiqod bo'lgan. Hozirgi kunimizda ham masalan ba'zi bir insonlar kasb hunarlardan kelib chiqib, yoki qo'shnichilikdan kelib chiqib, yoki yurgan qilayotgan ishlardan kelib chiqib, o'zlari xohlab tursa ham boshqa insonlarga bir narsalarni berishlik degan narsani sahobalardan o'rganishimiz kerak. Ajabmaski, Alloh subhanahu va taolo bizlarga mana shu qilgan amallarimiz tufayli jannat bog'chalaridan bir bog'chalarni ajratib beradigan bo'lsa, Allohu a'lam. Asli mu'min halovati. Iymon taqvo ikki dunyo saodati.